Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Kunlaring xayrli bo'lsin, barakotli bo'lsin. Biz 4-fevralda turibmiz. Sizlarga zo'r narsani tavsiya qilaman va like bosib, kommentariyalarda do'stlaringizga ulashib qo'yasizlar. Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, Xudo xolasa mana Gazabloyga kelganmiz. Gazabloylarimizni bir ko'rsataylik dedik. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Zarkin shaharchasida turibmiz. Mana Gazabloylarimiz qurigan holatda, mana zo'r holatda, mana mayda teshikchali, sifati a'lo darajada, razmerlarida xato bo'lmaydi. Avtomat reskalarimiz kesadi. Mana mashlarimiz xudo xolasa yetadi. Mashlarimiz 2,5 mingta, 3 mingta bor hozirgi kunda. Mana shu seximizdan chiqadi. Sushilka, avtomat reska liniyalarimiz bor. Mana shunaqa Gazabloylar kimga kerak bo'lsa, telefon nomerini qoldirib qo'yamiz. Murojaat qilaverasizlar. Bizda D500 bilan D600 markali g'ishtlarimiz chiqadi. Bu degani sementni markasi emas, bu qattiqlikni, mustahkamlikni sifatini markasi bo'ladi. Kimga shunaqa g'ishtlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar.